Bugungi kunda o'nlab eng yirik inson skeletlarining fotosuratlari internetda aylanib yurmoqda. Ammo ularning haqiqiyligi haqida qizg'in bahs-munozaralar ham davom etmoqda. Shunga qaramay, dunyoda odamlarning eng katta skeletlari topilgan. Ularning kelib chiqishi shubhali emas. Bugun sizlarga dunyodagi eng katta 5 ta inson skelet topilmalari haqida ma'lumot berib o'taman. Balandligi 5-10 metr bo'lgan ulkan inson skeleti Avstraliyada topildi. Nazariy jihatdan 5 metrli inson mavjud emas. Qanday qilib bu bo'lishi mumkin? Ushbu kashfiyot juda qiziqarli bo'lsa-da, ko'plab insonlarda juda ko'plab savollarni tug'dirdi. Dunyodagi eng katta skelet soxta bo'lishi mumkinmi? Ba'zi ekspertlar qadimgi dunyoda yashovchi odam gigantizmning o'ta og'ir holatini aziyat chekishi mumkinligini taxmin qilishdi. O'sish garmonlarining haddan tashqari ko'payib ketish natijasida ushbu holat yuzaga kelgan. Tadqiqotchilar va oddiy internet foydalanuvchilari yana bir qismi ushbu yangilik soxta ekanligini ishonchlari komil edi. Shunga qaramasdan bu odamning skeletlari ommaga oshkor qilindi va uning haqiqiyligi isbotlab berildi. Peru o'rmonlarining birida olim Renata dunyoga ma'lum bo'lgan eng katta skeletlardan birini topdi. Devning suyaklari hanuzgacha Perudagi Privada Ritis Andinus muzeyida saqlanmoqda. Ko'rgazmaga tashrif buyurgan har bir kishi ularni ko'rishi mumkin. Peruda topilgan katta skelet ajnabiy hisoblanadi. Dunyo bo'ylab olimlar ushbu skeletning materiallari asosida DNK sinovlarini o'tkazdilar. Ammo ularning natijalari oshkor qilinmadi. Ba'zilar bu bosh suyagining gigantizm kasalligiga uchragan insonga tegishli deb bilishsa, ba'zilar esa bu bosh suyagini devlarga tegishli deb hisoblamoqda. Xulosani o'zingizga qoldirdik. 1912-yilda New York Times gazetasiga Wisconsin shtatidagi Delavan ko'li yaqinida arxeologik qazishmalar paytida dunyodagi eng katta 18 ta inson skeletlari topilganligi xabar qilingandi. Ularning balandligi 231 sm'dan 304 sm'gacha bo'lgan. Bosh suyaklar hozirgi kunda Amerikada yashaydigan har qanday odamning bosh suyagidan kattaroq edi. Ularning ikki qatorli tishlari, 6 barmoq va barmoqlari bor edi. Ko'plab xabarlarga ko'ra, eng katta inson skeletlari Simpson universitetiga yuborilgan. Ammo muassasa vakillari bu gaplarni rad etishgan. Rim devi 202 sm'ga o'sgan bu odamning milodning 3 asrda Rimda gigant hisoblanar edi. Bu yerda erkaklar o'rtacha 160 sm balandlikda edilar. Biroq bugungi kunda bunday o'sish xususiyatlari ajablantirmaydi. Chunki zamonaviy dunyoda eng baland odam 251 sm'dir. Shunga qaramay, bunday skeletlar juda kamdan-kam uchraydi. Chunki gigantizmning haqiqati juda keng tarqalgan emas. Bugungi kunda dunyoda milliondan atigi 3 kishi bu kasallikdan aziyat chekmoqda. O'zgarishlar bolalikdan boshlanadi. Gipofiz bezining noto'g'ri ishlashi g'ayritabiiy o'sishni keltirib chiqaradi. 2016-yilda arxeologlar o'rta asr gigantining eng katta skeletini topishdi. Bo'yi 350 sm bo'lgan ayolning suyaklari 13 asrga oiddir. Uning qabristonga dafn qilish joyi ham juda qiziq. Boshqa jasadlarning boshlari g'arb tomonga cho'milganida, uning boshi sharq tomonga qarab ketayotgan edi. Ikkala qo'llar ham bukilgan, to'liq cho'zilmagan. Buni nima anglatishini dunyoning eng kuchli olimlari ham aytib bera olmadi.